Hurmatli tinglovchilar, bugungi mavzumiz yurak shovqinlari auskultatsiyasi. Yurak shovqinlari bu bir xil teshikka ega bo'lgan nayda torayish hosil qilinsa, shu joyda suyuqlik oqib o'tganida shovqin paydo bo'ladi. Ana endi klassifikatsiyasida to'xtaladigan bo'lsak, paydo bo'lish joyiga ko'ra intrakardial, ekstrakardial va qon tomir ichidagi shovqinlarga bo'linadi. Shakllanishiga ko'ra organik va funksional bo'ladi. Regurgitatsiyasi stenotik va to'ldirishga ega bo'ladi. Yurak aylanishining fazasiga ko'ra sistolik, proto, mezo, pansistolikka bo'linadi. Diastolik esa o'z navbatida proto, mezo va presistolik turlariga bo'linadi. Shakliga ko'ra shovqinlar ortib borayotgan, pasaygan, ortib borib pasayayotgan, pasaygan, pasayib ortib borayotganga bo'linadi. Shovqin kelib chiqish mexanizmiga to'xtaladigan bo'lsa, ko'rib turgan bu slaydingizda A rasmda oddiy laminar qon oqimi rasmi keltirilgan. Bu yerda hech qanaqa shovqin eshitilmaydi. B rasmda esa patologiyada turbulent qon oqimi to'raganini ko'rish mumkin. Bu yerda shovqin paydo bo'ladi. Tomirning kengayishi, ya'ni tomir ichi kengayishi natijasida shovqin paydo bo'ladi. Bu D rasmda ko'rsatilgan. Va G rasmda qon oqimida boshqa to'siq paydo bo'lishi natijasida vujudga kelishi mumkin. Shovqin sabablari morfologik omillarga bog'liq bo'ladi, gemodinamik hamda reologik omillarga bog'liq bo'ladi. Morfologik omillar o'z ichiga yurak, tomir apparati, qon tomirlari tuzilishidagi anatomik o'zgarishlarni kiritadi. Quyidagi shaklda bo'lishi mumkin ular: tomir torayishi natijasida, klapanlarning yetishmasligi natijasida, yurak tizimidagi tug'ma nuqsonlar, bu ko'pincha bo'lmachalar aro to'siq va qorinchalar aro to'siq natijasida paydo bo'ladi. Gemodinamik omillarga esa yurak bo'shlig'i yoki yurak bo'shlig'i va tomir o'rtasidagi katta bosim gradientining paydo bo'lishi natijasida paydo bo'ladi. Reologik esa qonning yopishqoqligining pasayishi natijasida vujudga keladi. Bu ko'pincha anemiya va polistemiya kasalliklarida kuzatiladi. Organik shovqinlar yurak qopqoqchalari va boshqa anatomik tuzilmalarning chuqur organik zararlanishi oqibatida yuzaga keladi. Ular keltirib chiqaruvchi sabab qaytmas bo'lganligi uchun doimiy xarakterga ega bo'ladi. Tana holati o'zgarganda va nafas olganda o'zgarmaydi yoki aksincha kuchayadi. Ko'pincha davomiy bo'ladi. Aksariyat holatlarda aniq eshitish nuqtasidan uzoqqa uzatiladi. Ko'pincha dag'al xarakterga ega bo'ladi. Shovqinni tahlil qilmoqchi bo'lsak, ular yurak aylanishining fazalariga nisbatan shovqin epitsentri, yurak tovushlari bilan aloqa, nurlanish zonasi, zichligi, davomiyligi, tembri va shakliga ko'ra farqlanadi. Sistolik shovqin ko'pincha mitral qopqoqlar yetishmovchiligi natijasida vujudga keladi. Shu misolida qisqacha qilib tushuntiraman. Sistolik shovqin qon oqimining chap qorinchadan chap bo'lmachaga mitral klapanlari to'liq bukilmasligi sababli ular orasida paydo bo'ladi. To'r teshikdan orqaga qarab oqishi, ya'ni regurgitatsiya to'lqini natijasida paydo bo'ladi. Sistolik shovqin kuchi qopqoqlar yetishmovchiligi darajasiga qarab har xil bo'ladi. Shovqin yumshoq, puflaganga o'xshab, ba'zida dag'alroq bo'ladi va u yurak cho'qqisining paypaslab ko'rilganda sezish mumkin bo'lgan sistolik titrash bilan birga uchraydi. FKGdan sistolik shovqin va o'zgargan tonlar qayd qilinadi. Sistolik shovqin birinchi ton boshlang'ich tembrlanishlari bilan bir paytda paydo bo'ladi va sistolaning hammasini yoki katta qismini egallaydi. Shovqin tebranishi amplitudasi qopqoqlar yetishmovchiligi darajasi yuqori bo'lsa katta bo'ladi. Kasallikning og'irroq ko'rinishlarida yurak cho'qqisida FKG yordamida birinchi ton amplitudasining anchagina kamayganligi ko'riladi. Birinchi ton sistolik shovqin bilan butunlay qo'shilib ketishi mumkin. Chap bo'lmachada bosimning ko'tarilishi va mitral qopqoqlarning bekilishi bir oz kechishi natijasida Q1 ton oralig'ida intervallar 0.07-0.08 soniyagacha uzayishi mumkin. 3-chi ton yurak cho'qqisidan atigi 2-4 ta tebranish ko'rinishida yozilishi mumkin.
Uchinchi va ikkinchi ton yozilish oralig'ida 0,2 soniyadan kam emasligiga e'tibor berish kerak. Bu esa uchinchi tonni mitral teshik to'raygandagina mitral qopqoqlar ochilishi tonidan ajratish muhim belgi hisoblanadi. Sistolik organik shovqinning xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, yurakning cho'qqisida eshitiladi. Birinchi ton komponenti bilan chambarchas bog'liq. Bunga birinchi tonning pasayishi va urg'usi hamda tilinishi yoki ikkinchi tonning o'pka arteriyasi bo'linishi bilan birga keladi. Aksilar bo'shlig'ida yaxshi o'tkaziladi. Chap tomondan gorizontal holatda eshitish yaxshiroqdir. Xarakteriga ko'ra kamayib boruvchi shovqinning davomiyligi klapan nuqsonining kattaligiga va chap qorincha miokardining qisqarish tezligiga bog'liq bo'ladi. Tavaqali klapan yetishmovchiligini aytadigan bo'lsak, auskultatsiya paytida yurak cho'qqisida birinchi ton susayadi. Ikkinchi ton o'pka arteriyasi ustida qopqoqcha nisbiy yetishmovchiligi tufayli pasayadi. Bu illatga xos sistolik shovqin o'ng tomonda 3-4 qovurg'alarning to'shga birikish joyida eshitiladi va o'ng umrovga o'tkaziladi. Sistolik shovqin nafas olganda yaxshiroq eshitiladi. Qon bosimi bu bemorlarda biroz pasayadi. Tomir urishi kichik, yumshoq bo'ladi. Venadagi qon bosimi doim oshgan bo'lib, suv ustida hisobida o'rtacha 200-300 mm tashkil qiladi. Ko'pincha yurak urishi notekis bo'ladi. FKGda to'sh suyagining asosida suslashgan birinchi ton va sistolik shovqin yozib olinadi. Organik sistolik chiqarish shovqinlari, ya'ni stenotik shovqin, ko'pincha aortal stenozda va o'pka stenozida uchraydi. Aortal stenozga to'xtaladigan bo'lsak, auskultatsiyada yurak cho'qqisida chap qorinchaga og'irlik kelishi sababli birinchi ton susaygan bo'ladi. Ba'zi bemorlarda birinchi ton bo'lingan yoki ikkilangan bo'ladi. Bu o'zgarish to'shning chap tomonida 4-5 qovurg'a oralig'ida yaxshi eshitiladi. Birinchi tonning bo'linishi yoki ikkilanishi sklerozlangan aorta qopqoqlarining ochilishi shovqini bilan bog'liqdir. Aorta qopqoqchalarining o'zgarganligi sababli ikkinchi ton susayganligi kuzatiladi. Ikkinchi qovurg'a oralig'ida o'ng tomonda qo'pol sistolik shovqin eshitiladi. Bu shovqin bo'yin tomirlariga tarqaladi. FKGda o'ngda ikkinchi qovurg'alar orasida to'sh oldida sistola davrida rompsimon sistolik shovqin qayd qilinadi. O'pka stenozida esa auskultatsiyada o'pka arteriyasi ustida birinchi ton kuchayadi. Ba'zida ikkiga bo'lingan bo'ladi. Ikkinchi ton o'pka arteriyasida sustlashgan yoki ikkiga bo'lingan bo'ladi. O'pka arteriyasi stenozi uchun xarakterli bo'lgan auskultativ belgi o'pka arteriyasida to'sh suyagi chap tomoni 2 va 3 qovurg'alar oralig'ida kuchli dag'al sistolik shovqin eshitilishidir. Puls kichik, yumshoq, arterial qon bosimi ba'zida puls bosimi pasaygan, poliglobuliya, arterial qonning kislorod bilan to'yinishi kamaygan bo'ladi. Organik diastolik tovush shovqinlari. Bu ko'pincha mitral stenozida bo'ladi. Mitral stenozida to'xtaladigan bo'lsak, auskultatsiyada eshitiladigan kuchaygan birinchi ton diastolik shovqin va mitral qopqoqlar ochilishi toni kiradi. Shovqin to'ragan mitral teshikdan qon oqimining o'tishi qiyinlashuvi bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Kuchaygan birinchi ton qonga chala to'lgan cham qorinchaning tez qisqarishidan kelib chiqadi. Mitral qopqoqlarning ochilishi toni esa qo'pollashgan mitral qopqoqlarning diastola boshlanishidagi keskin harakatlar bilan bog'liq hisoblanadi. FKGda mitral stenozdagi auskultatsiya belgilarini aniq tasdiqlab beradi. FKG yurak cho'qqisidan yozilgan birinchi ton balandligi, kattalashganligi hamda diastolada mitral qopqoqlari ochilishi toni paydo bo'lganligi aniqlanadi. Ikkinchi tonning boshlanishidan mitral qopqoqlar ochilishi tonigacha bo'lgan vaqt 0.08-0.12 sekundni tashkil qiladi. Bu stenoz kattalashganda qisqaradi. Organik diastolik shovqin aortal klapan yetishmovchiligida ham uchraydi.
auskultatsiya da ikkala ton odatda sustlashgan bo'ladi. Birinchisi yurak cho'qqisida eshitiladi. Chunki aorta qopqoqlari yetishmovchiligida yopiq qopqoqchalari davri bo'lmaydi. Ikkinchisi yurak asosida eshitiladi. Qopqoqlar nuqsonli bo'lganidan ular to'la yopilmaydi. Ba'zan aorta qopqoqchalari yetishmasligida yurak cho'qqisida presistolik shovqin eshitiladi, ya'ni flint shovqini deyiladi. Uning sababi shundaki, aortadan qorinchaga keluvchi kuchli qon oqimi mitral qopqoqchaning yaqin joylashgan tabaqasini ko'taradi. Buning natijasida diastola oxirida bo'lmacha bilan qorincha o'rtasida teshik vaqtincha to'rayadi. FKGda bu bemorlarda biz ikkinchi qovurg'alar oralig'ida o'ng tomonda yuqori chastotali diastolik shovqinni eshitamiz. Ikkinchi ton amplitudasining pasayishi kuzatiladi. Yurak cho'qqisida yuqori keltirilgan presistolik flint shovqinini eshitish mumkin. Apiks kardiogrammada esa yurak cho'qqisi kardiogrammasi, ya'ni chap qorincha taranglashuvi bilan birga keladigan erta yuqori sistolik to'lqin shakllanadi. Экстракардиал шовқинларга перикардиал ишқиланиш, плевроперикардиал шовқин, кардиопульмонал шовқинларни мисол қилиб келтириш мумкин. Перикардиал ишқиланиш механизмига кўра нотекиз қўппол перикард варақларининг бир-бирига ишқиланиши натижасида вужудга келади. Сабаби қуруқ фибриноз перикардит, асептик перикардит, яъни миокард инфарктидан кейинги асорат, уремик перикардит, туберкулезли перикардит, перикардиал лейкемия инфильтрациясини мисол қилиб келтириш мумкин. Функционал шовқинларга эса динамик шовқинларни мисол қилиб келтириш мумкин, яъни тиреотоксикоз бўлган беморларда, истмаси кўтарилган беморларда кузатиш мумкин. Анемик шовқинлар эса анемия ва панцитмия касаллиги билан касалланган беморларда учрайди. Нисбий клапан етишмовчилиги ёки клапан тешикларининг нисбий стенозида функционал шовқинлар бўлади. Буларга мисол қилиб нисбий митрал етишмовчилиги, нисбий митрал стеноза, митрал клапан пролапси билан митрал клапанинг нисбатан етишмовчилигида кузатилади. Папиляр ва думалоқ мушаклар оҳангининг заифлаши пайтида ҳам кузатилади. Функционал систолик шовқинларга нисбий тригуспидал етишмовчилигини мисол қилиб келтиришимиз мумкин. Бу ерда юқорида айтиб ўтилганидек, тригуспидал етишмовчилиги пайтида қандай систолик шовқин эшитилса, худди шундай шовқин эшитилади. Улардан фарқли ўлароқ, нисбий тригуспидал етишмовчилиги асосий касаллик даволанганда ўтиб кетади. Митрал клапаны пролапсы, яъни нисбий митрал клапаны етишмовчилиги, митрат қопқоқлар пролапсы ёшларда деярли сезилмайди. Бу эхокардиографияда аниқланади. Баъзи беморларда юракнинг нотекис уриши, юрак соҳасидаги оғриқ вақт-вақти билан хушдан кетиш белгилари кузатилади. Агар бу касаллик бошқа касаллик билан бирга келса, у вақтда асосий касалликнинг белгилари асосий ўринни эгаллайди. Ташхис қўйишда юрак турткисида қўшимча систолик тон эшитилади. Бирінчи тонда 0-14 сониядан кейин келади. Митрал қопқоқлар етишмовчилиги ривожланганда дағал систолик шовқин эшитилади. Гребхем стилининг диастолик функционал шовқини кўпинча ўпка клапани нисбий етишмовчилигида вужудга келади. Бу кўпинча чап атриовентрикуляр тешикнинг торайиши натижасида ўпка артериясы гипертрофиясы ва дилатациясы натижасида вужудга келади. Диастолик функционал флинт шовқини органик аортал клапанинг етишмовчилигининг охирги босқичларида нисбий митрал стенози вужудга келишида эшитилади. Бунда қон оқими аортал тешикдан қоринчаларга қараб оқаётган пайтда митрал қопқоқларининг кўтарилиши натижасида вужудга келади. Диастолик функционал компас шовқини органик митрал регургитациясида нисбий митрал стенози бўлади. Шовқин ҳам худди митрал стенозида эшитадиган шовқинга ўхшаб кетади. Чап бўлмача ҳажми ошади. Тўлали ҳалқанинг кенгайишининг юқолиши натижасида пайдо бўлади. Тез тўлдириш даврида чап бўлмачалардан чап қоринчага турбулент қон оқиб боради. Функционал ва органик шовқин ўртасида фарқларга тўхталадиган бўлсак, функционал шовқин кўпинча систолада эшитилади. Улар юрак чўқисида ва ўпка артериясида кўпроқ эшитилади. Номутаносибликда фарқланади, кейин юқолади.
ba'zida paydo bo'ladi, bir holatda paydo bo'ladi, boshqasida esa yo'qoladi. Hech qachon butun sistolani egallamaydi. Ko'pincha ular o'rtasida eshitiladi. Yurak tovushlari bilan bog'liq emas bo'ladi. Ohanglar hajmining o'zgarishi, bo'linishi va yurak nuqsonlarining boshqa belgilari bilan birga bo'lmaydi. Xarakterni nurlanish yo'q, hajmi va timbri jihatdan ular yumshoqroq bo'ladi. Qon tomir shovqini shakllanish mexanizmiga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi ko'rib turgan A rasmingizda oddiy qon tomirni ko'ryapsiz. Bu holatda biz hech qanaqa shovqinni eshitmaymiz. B rasmda lokal obstruksiya natijasida shovqin paydo bo'ladi. Noxosdan tomir diametri kattalashishi natijasida ham shovqin paydo bo'ladi. Asosiy ishlatadigan metodlarimizdan biri bu EKG diagnostika usullari hisoblanadi. EKG diagnostika usullarida biz birinchi navbatda qorinchalarda va bo'lmachalarda qanday o'zgarish paydo bo'lishini ko'rib turishimiz mumkin. Ya'ni qaysi bir nuqsonda gipertrofiya yoki dilatatsiya bo'lmachalarda va qorinchalarda bo'lsa, birinchi navbatda EKGda ko'rinib turadi bu. Sutkalik EKG monitoringi bizga yana ham aniqroq tasvirni chizib beradi. Yurak qon tomir tizimini tekshirishda bebaho va muhim yordamchi usullaridan biri rentgen tekshirishi hisoblanadi. Yurak rentgen nurlarini deyarli butunlay o'tkazib yuboruvchi o'pka oralig'ida joylashganligi sababli uni rentgen yordamida tekshirishda quyidagilarni aniqlash imkoni mavjud. Yurak holatini, yurak va uning ayrim qismlarining shakli va kattaligi, tomir tutami shakli va kattaligi, aorta devorida ohaklanish va cho'kmalarining mavjudligi, o'pka arteriyasi va uning tarmoqlari diametridagi o'zgarishlar, yurak oldi quchoqchasida suyuqlik borligi yoki yo'qligini, shuningdek rentgen tekshirish yurakning ayrim bo'shliqlarida qisqarishlarning amplitudasi va shaklini, bo'lmachalar va qorinchalarning qisqarishidagi monadlikni o'rganish imkonini beradi. Yurakni ultratovush tekshiruvi yurak nuqsonlarini tashxislashda katta ahamiyatga ega bo'lib, qopqoqchalar holatini baholash va yurak bo'shliqlari gipertrofiyasi va kengayishlarini aniqlashga imkon beradi. Shuningdek, u mitral qopqoqchalar prolapsini aniqlash, miokarddagi turli o'zgarishlarni baholash, yurak ishemik kasalligi, miokarditlarda, kardiomiopatiyalarda va dimlanishlarda yuzaga kelganda subaortal stenozni tashxislashda, perikard bo'shlig'ida suyuqlik va boshqa patologiklarni aniqlashga imkon beradi. Bir fotonli emissiya tomografiyasi, yadro magnit rezonans usullari yordamida yurak va tomirlarning turli xil kesmalarini statik va dinamik tasviri olinadi. Bu usullar kuchli magnit yordamida to'qimalarni yuqori to'lqinli impulslari bilan ta'sirlanishda vodorod yadrolaridan chiquvchi yuqori to'lqinli signallarni qayd qilishga asoslangan. Angiografiya turli a'zolar qon tomirlarini kontrast, kuchli soya beruvchi va organizm uchun zararsiz moddalar yuborish yo'li bilan rentgen yordamida tekshirish usuli hisoblanadi. Ushbu usul nafaqat tomirlar, balki ular atrofidagi to'qimalarning holati va ularni qon bilan ta'minlanishini o'rganish uchun qo'llaniladi. Tekshirish maqsadlariga ko'ra angiografiya umumiy va tanlanganga bo'linadi. Umumiy angiografiyada o'rganilayotgan sohaning barcha asosiy tomirlari, selektivda esa alohida tomirlari kontrastlanadi. Angiografiya tezkor seriyali keng formatli rentgen suratlar, fluorografiya kameralari, rentgen kino oluvchi va yozib boruvchi asboblar olingan tasvirni qayd qilish va qayta ishlash uchun zarur bo'lgan kompyuter uskunalari bilan jihozlangan angiografiya rentgen asboblari o'rnatilgan maxsus xonalarda o'tkaziladi. Yurakni tekshirishning yangi invaziv bo'lmagan usullariga multispiral kompyuter tomografiya, yadro magnit rezonans usullari yuqori aniqlikka ega hisoblanadi. Kompyuter tomografiyasi yordamida yurak va ko'krak qafasi to'qimalaridan 2 mm'dan 20 mm'gacha qalinlikda yurak siklini dinamikada 8 millisoniya masofa oralig'ida ko'p sonli kesmalar olinadi va angiokardiografiya yordamida amalga oshirish imkoni bo'lmagan yurakning harakatdagi uch qara tasviri hamda boshqa tekisliklardagi tasvirlari qayta tiklanadi.
Бошлықлардагі қолының солыштырма оғырлігені ошырыр, байырек тоқымаларыны яқшы контрастлаш үчін дастла периферик венеге кам мұқтырды йод сақлаучы контраст мода юборлады. Компьютер юрдамыда кет-макет, юбха кесімларда юрекнің енді ва эпикард чегерелары анық тасвыры, хамда юқоры дарачадагі анықлик ва қайта тиклаш білян юрек циклы давумыда, унинг бошлықлары хачимы, каталиги ва хорынчалар девору қанылыгіні анықлаш мумкін. Келінлер, енді бірікті вазиятли масалаларға тоқталамыз. Бірінші вазиятли масала. Бемордың юрек чоқысыда систолик шоққын ештіледі. Бұл шоқ қолтық остыге, боткен нұқтасыда ва митрал қопқоқтың проекцион қысмыда хам ештіледі. Оның максимал дарадеда тіңләші юрекнің чоқы қысмыда, бошқа нұқталарда есі заифләшады. Қандай деп ойлайсылар, бұнда шоққын қандай юрек касалігіде ештіледі? Бірінші ва екінші юрек тоғышлары бұнда қандай өзгарады? Демак, бу шоқын көпінші митрал клапан етішмі үшілігі да күзатылады. Ва бірінші тон бу холат пасаяды. Вазиятли масала 2. Үндегі кінші қорғалар ару бұшлықта боткен ва юрекнің юқоры қысмында диастолик шоқын іштілады. Юқорыдегі бірінші тон заифләшады. Шоқының күчі ікінші қорғалар ару бұшлықтан юрек чоқысыға қадар камаяды. Шифокер нұманы ойлашы керек. Икінші тон қандай өзгарады ва қайырды. Артериал босым қандай болады. Пульс қандай өзгарады. Бұ холлад көппінші аортал клапан етішмеушілігіде вүджетке келады. Бұл ерде екінші тон пасаяды, базды еса ұмыма іштілмай қолады. Аортал босым хам өзгарады, яны систолик қом босым көтарылып, диастолик қом босым пасаяды. Пульс жүдайым өзгару жан болады. Бұл ерде квинки феномені ва мюсе симптомыны көріш мүмкін. Вазиятли масала 3. Юрекнің юқоры қысмында бендана ритмі ва диастолик шоққын өпка артериясыге икінші тонның ұрылышы ва бөлінішы іштілады. Қандай юрек нұқсонында бұндай мусиқа іштіліші мүмкін? Бірінші тон өзгарады мы? Демак, бендана ритмі көпінші митрал стенозы болген беморларда өжетге келады ва бірінші тон бұндай холатларда көпінші күчайген болады.